Assalomu alaykum. Ispaniyaning Barselona jamoasida 2008-yil, 2012-yil davomida Guardiola bosh murabbiy bo'lib faoliyat yuritadi. Bu qisqa muddat davomida Barselona 14 xil yo'nalishda chempion bo'ladi. Ulardan eng asosiylari 2 marta Chempionlar Ligasi chempioni, 2 marta UEFA Superkubogi chempioni, 2 marta FIFA dunyo klublar o'rtasidagi kubogi chempioni. Barcelona bu derecedeki katta yutuklarga erişişinin sebebi Guardiola'daki 4 ta hususiyeti üçün. Birincisi, Guardiola'nın insofi vicdanı. Guardiola şu faoliyat başlagan vaqtida xonasida o'yinlarni tahlil qiluvchi bir televizor bo'lgan ekan. Bu televizor Guardiola uchun kichiklik qildi. Borib turib o'zini cho'nchagidan yangi televizor olib, kattasidan o'rnatibdi. Klub ma'muriyati kelib Guardiola'ga bunu to'lovini biz hal qilamiz desa, yo'q. Ya'ni bu televizorni olish meni qarorim edi, o'zi shundoq ham televizor bor edi. Yangi televizor olish meni qarorim edi, shuning uchun men o'z cho'nchagimdan buni to'layman dedi. Holbuki Guardiolani bizanikiga o'xshab, do'kon bilan qimmat qilib shartnoma tuzib, yarmini cho'nchagiga urib, uni pulini ma'muriyatga to'latishga kallasi ishlamasmidi? Ishlardi, lekin uni vijdoni, insofi bo'lgani uchun bunaqa qilmadi. Guardiola'nın ikinci en asosiy xususiyati yoshlarga imkon berishi. Ya'ni eski qari to'nkalar bilan ham faoliyatini davom ettirsa bo'lardi. Yo'q, u yoshlarga e'tibor berdi, yoshlarga imkon berdi. Oddiy misol Messi. Messi haqida shu gapni aytadi Guardiola: "Men Messini dunyodagi eng yaxshi futbolchi qilishga harakat qildim, lekin Messi meni o'zimni dunyodagi eng yaxshi, eng mashhur murabbiy qildi." Ya'ni yoshlarga imkon berilsa, yoshlar o'z harakati bilan, o'z intilishlari bilan boshqaruvchi, ya'ni murabbiyni, boshqaruvchini yaxshi darajaga o'zi olib chiqadi. Uchinchi asosiy xususiyati Guardiola futbolchilarni har biriga alohida-alohida qobiliyatlarini shakllantirishga imkon berib va o'sha qobiliyatlardan kelib chiqqan holatda taktika va strategiya bilan o'yin olib borgani. Ya'ni u Pele zamonidan qolib ketgan taktikalarni, mana shu taktikani qilinglar, yuguringlar deb turib, ular undan keyin yaxshi natijaga erishmasa, mana men buyruq berdim, zo'r buyruq berdim, lekin ular yugurishmadi deb turib, oppoqqa chiqmadi. Qobiliyatlarga ko'ra, salohiyatiga ko'ra futbolchilarni shunga ko'ra taktika strategiya bilan o'yin olib bordi. 4-chi eng asosiy xususiyati mana 2008-2012-yillar davomida 14 marta turli xil yo'nalishlarda chempionlikka erishgan bir jamoani murabbiy bo'lib tobutgacha davom etsa bo'lardi. Nima qildi? Jamoa mukammal darajada o'yin olib boryapti. Men qaradimki, yangi biror narsa qo'sha olmas ekanman. Ya'ni o'zi shunda ham yuqori darajada mukammal. Shuning uchun dedi, izzati bor edi, ketdi. Mana endi sizdan iltimos, bu sanab o'tgan hammasini bugungi kundagi siyosatimizga qo'yib ko'ring va qanaqa vaziyatligini o'zingiz xulosa bering. Omon bo'ling.